Laminat pollardagi faska so'zi haqida ma'lumotlarga egamisiz? Ushbu videoda aynan siz uchun. Laminat pollar terilgandan so'ng o'rtasida chok hosil bo'lsa, ushbu chokka nisbatan biz faska so'zini ishlatamiz. Ushbu laminat polimiz esa faskasiz hisoblanadi, ya'ni bir-biriga birikkandan so'ng mutlaqo chok ko'rinmayapti. Shuning uchun ushbu turi esa faskasiz hisoblanadi. Faskali turlar esa, mana bularni ko'rishimiz mumkin. Ular bir-biriga birikkandan so'ng shu kabi xuddi yog'och pol terilganda choklar hosil bo'ladi. Ya'ni bularni biz faskali deb yuritamiz. Bularga misol qilib mana to'r xilni ko'rishimiz mumkin. Seri rangini, shu koreshnevi rangini va boshqa ranglarni ko'rishimiz mumkin. Ushbu laminat pollar faskali, bularni choklari ko'rinib turadi. Ya'ni bu ham laminat polga o'zgacha dizayn, o'zgacha chiroy, o'zgacha ko'rk bag'ishlaydi. Ushbu turi ham o'zini yo'liga juda ham chiroyli, ya'ni kimgadir faskasiz turi ma'qul, kimgadir faskali turi ma'qul. Sizga qanday turi yoqadi? Albatta izohlarda yozib qoldiring.